Qimorni tashlash. O'zingizni oxirgi paytlarda qaysi jihatdan rivojlantirdingiz? Tinchlanish. Oldingidek baqir-chaqir yo'q, tinchroq bo'ldi, Xudoga shukr. Jangdan keyingi rejalar qanday? G'alaba va mag'lubiyatdan qat'iy nazar. Allohimning izmidan chiqmasdan to'g'ri yo'lni tanlash va to'g'risi qimorni tashlash. Saturnda yutqazsa bahona bor. Shundagi jangni 2 kun oldin qabul qildi deb yozishyapti kommentariyada. Bunga nima deysiz? Hech qachon hech qanaqa gap bo'lmaydi. Xudo xolasa inshaalloh hech qanaqa erkak kishi bahona qilmaydi. Dangal rostini aytadilar. U xotinchaliklarni kazalanishi, bizda kazamasda otamiz bizda tug'ilganimizda elga oshib bergan o'g'il farzand ko'rdim. Bizda oxiri o'limgacha kurashamiz, hech qachon inshaalloh mag'lubiyat bo'lmaydi. Muxlislaringizga nima degan bo'larsiz? Qo'llaylar, quvvatlaylar, O'zbekiston yagona. Bo'ldi. Gap so'zi o'zbek o'ziga bek. Kommentariyaga biz aytdikki, Saturn ko'rsatmoqchi edik. Tayson ham shunaqa deganda Saturnda ham xuddi shunaqa holat yuz beradi. Bunga qanaqa fikringiz? Tayson bitta so'zni esdan chiqargandi, inshaalloh degan so'zni esdan chiqargandi. Men inshaalloh qo'shdim. Xudo xolasa bo'ladi nakov inshaalloh.